миллиард одам бар, шуның үшін ам касалық жудам тез тарзда тарқалып кетті. Фейскул дебет. Sega. Агар білсеңіз, жастығымызда Sega ойнардық. Мына McDonald's алдында ham өтіп кетіппіз. Қадесе ішке орнамыз депті, қараң. 1 сағаты 1100, 1400 гече мына оқшамға іш. 3 км чоп қойыппыз. Мына азлар колледжге ham жетіп келдік. Tokyo Kushi Hoikuse Mongakko. Қараң, hiç kim yok ofiste. Bomboş. Gakko nai ne? İşçi kan. Jibyo, nasıl? Koronavirüs. Koronavirüs. No, utagai ga attarashindes. Bir de karavul avak aytti ki, mana şu hafta ders yok. Va keyingi haftam hali normalim. Bizlar osha mail yuboramiz. İkinci, üçüncü hafta karantinda. Mana şu kolejimizde olsa bir kişi ham yok. Merhaba dostlar, hazır bana saat 8 ertalab Tokyo'da 7 gradus hava derecesi ilib. Koronavirüs haqida gaplashamiz azizlar. Nima bo'lyapti Tokyo'da vabshe ko'tarilib ketdi. Son sanog'i 500 dan ortib ketdi. O'sha Diamond Princess degan kemada 500 ta odam kasal bo'lgan va Tokyo shahrini o'zida ham Nakameguroda yaqinda o'ldi 80 yoshli kampir. Mana ertalabki Tokyoni ko'rsataman, o'zingiz ko'ring. Chopish uchun chiqdim bugun. Azizlar ishonasizlarmi, maktabimiz bir haftaga yopildi, chunki uni ichida xitoyliklar juda ham ko'p o'qiydi. Shuning uchun bir haftaga yopdi maktabni. O'sha kollej, institut, til markazlari, o'sha bizlarda katta obyekt, katta korpus yopildi bir haftaga, chunki Yaponiyada o'sib ketyapti. Uyda o'tiringlar degan mail keldi telefonda. Ko'chaga chiqsalaringiz maska taqinglar, iloji boricha uydan chiqmanglar. Agar ishga borsangiz agar maska taqib chiqing deb senseyimiz bizaga mail yubordi elektron pochta. Badan tarbiya chopamiz azizlar. Yaponlar bolalarni onlarga velikda olib undan ketadi maktabga, ishga. Yaponlar pochta qutisi azizlar, kattagina. Pochta Yaponiyada juda ham rivojlangan va veliklar stoyankasi. Hozirlar chopyapman azizlar. Haftada 2-3 marta 2-3 kilometrdan chopaman va turnik brus hajmani sog'liqqa foyda trenirovkani boshladim. Yaqinda protein ham sotib olmoqchiman, bir badan tarbiya qilaylik. Zal Higashiki bukrodagi katta katta zanilar mana shu. Mana o'sha svetoforni piu piu qilib ovoz chiqaryapti. Ko'rlar uchun bu. Mana bu knopkasini bossangiz agar svetofor o'zidan ovoz chiqaradi. Ko'rlar o'tish uchun. Chopishni boshlaymiz. Bu chopish uchun menga Apple Watchim yordam beradi, o'lchaydi pulslarni, necha kilometr man boshladik, ketdik. Havo toza. Mazza qilaman da, lekin chopishim bordi. Mashinalar unaqa yo'l beradi. Piyodalarga. Aziz, mana shu zanyani, mana qora zanyani bir yilda qurib tashladi. Kollejimizda oldida joylashgan. Stroyka bo'yicha Yaponiya juda ham rivojlanib ketgan. Qurilish bo'yicha juda ham tez qurib tashlaydi. Mana qarang. Ajo kamaz o'zi mana shu yerga kiradi. Bular regulyovchiklar. Bir tarafda piyodalarni to'xtatib, mashinalarga yo'l beradi. Bular ishi shu. Shu uchun ham oylik olar. Bu esa zapravka azlar. Yaponiyaning zapravkalari. Ichida servislari bor, balon almashtiradi, yog' almashtiradi. Benzin narxi qancha ekan bugun? Onazlar, odoblar ko'rishingiz mumkin. Ertalabki gavjum Tokyoda. Kebukuroda necha kishi maska taqqan, necha kishi taqmagan, bir xillar. Ko'plar qo'rqqan lekin. Qarang, pashti hamma maskada. Xo'p, hozir bu Yaponiyaning chekish joyi alohida smoking area deb yozilgan. Mana shu yerdan tashqariga ko'chaga chekish mumkin emas. Mana tashqarida masalan bironta bichoq ko'rmaysiz. Yerda bironta sigaret yo'q. Top toza hamma yo'q. Mana odam, mana odam. Tokyoning o'sha 24 million
aholisi bor. 25 millionta aholi yashaydi Tokioda. Juda ham odam ko'p. Agar kasallik tarqalsa, juda ham ayanchli ahvolga kelishi mumkin. Chunki odam ko'p, tez tarqalib ketadi. Juda ham xavfli joy. Bunaqa kasallik bo'yicha Xitoyda ham qancha milliard odam bor, shuning uchun ham kasallik juda ham tez tarzda tarqalib ketdi. Mana metrodan odamlar chiqyapti, qarang. Chumoliday gur-gur odam chiqyapti. Hamma ishga ketyapti, kim darsga, kim ishga. Mana shunaqa gaplar. Razlar, mana Big Camera degan katta elektronika magazini. O'sha brendlar yozilgan, agar hozir yaqinroq bo'lsam ko'rinadi. Menimcha ko'rinyapti. Docomo, Panasonic, SoftBank, Sony, Olympus, Sharp, Huawei, AU, Hitachi, Y-Mobile, Mitsubishi, Citizen, Nikon, Seiko, Toshiba, Apple, Canon yo'q ekan. Men yaxshi ko'radigan brend Canon yo'q. Lekin ichida hamma balo bor. Kameramni ham mana shu yerdan olganman. Bu yerda mana Zara. Ketdik, dal chopamiz. Facebook dedi. Velikni dastasi qizir ekan, qarang. Qul yaxlamaydi. Telefonni budka azlar. Dahshat. Ichida Wi-Fi bor, bepul. Mana bu ham azlar, sentralni ko'cha. Qarang, juda ham chiroyli bezalgan. Tokyo Hands katta supermarket. Sega. Agar bilsangiz, yoshligimizda Sega o'ynardik. PlayStationga o'xshagan narsa. Odamni qarang qancha. Dahshat. Ikki tomondan fonarlar, obyevleniya, reklamalar. Bu ko'chada katta aloqa operatorlari SoftBank, Docomo, AU joylashgan. Humax Cinema kinoteatr ham bor. Katta brand Uniqlo mana shu yerda joylashgan. Kiyim-kechak narxlari bizlarga bo'p uncha qimmat emas, uncha arzon emas. Shunaqangi shaharcha, sentralni ko'cha desak mubolag'a bo'lmaydi menimcha. Turklarda kebab ham bor. Kebab, ya'ni o'sha shaurma. Soat 10 dan boshlab ishlaydi. Abichni odatda hamma joy 10 da ochiladi. Hali yopiq. Mana McDonald's oldidan ham o'tib ketyapmiz. Qarang. Ichkarida hamma zaftir qilib o'tiribdi. Bu yerda esa ishga olamiz deyapti, qarang. 1 soati 1100 1400 gacha mana oqshomga ish, qarang, 22:00 dan 5 gacha 1400 soatiga beradi bu deta. $13. Qator kila. Bobazlar, gap-gap bilan 3 km chop qo'yibmiz. Bo'ldi endi. Endi maktabga keldik, o'zingiz ko'rsataman maktabda nima ahvol. Xo'p, mana azizlar, kollejga ham yetib keldik. Tokyo Kushihoyku Seimongakko. Degan ona musor moshin musorlar olib ketyapti. Qarang, hech kim yo'q ofisda. Bo'mbo'sh. Ozimiz. Juga gakko nai ne, ishu ka. Jugyo nomizo. Jugyo nai. Ano. Jugyo arimasen. Raishu kara desu ka. Ichio raishu kara to iu yotei natta kedo. Are corona virus. Corona virus. Corona virus. No utagai ga atta rashii desu. やばいです、うん、すみません、やばいですか、入れた方がいいです、やばいです、うん、それで来たわけ、確認に来た、そう、確認、確認、ね、うん、すみません、一応明日まで、明日、明後日までね、はいはい、今週はダメです、わかりました、あとはあの、もしあれだったらメールが出るかもしれません、はいはい、わかりました、メールで連絡が出るかもしれません、はい、ありがとうございます、はい、はい、すみません、はい、mana sizlar ko'rib turganingizdek ofisga kirmadim man, chunki ofisda senseylar gapiradi, nimaga videoga olyapsan deb. Bu yerda qorovul amaka aytdiki, mana shu hafta dars yo'q va keyingi hafta ham hali noma'lum. Bizlar o'sha mail yuboramiz elektronli pochta orqali, agar dalshi davom etsa 2-3 hafta karantinda. Mana shu kollejimizda hozir bir kishi ham yo'q. Qarang, chunki bu yerda Xitoylar juda ham ko'p. Mana 5 etajlik katta Seimongakko kollej, ofisda hech kim yo'q. 30 kishi kamida ishlaydi o'sha ofisga. Bugun esa hech kim yo'q. Tezda chiqib keting deyapti menga. Oynaga qarab. Bu yerda o'tirmang, xavfli, maskasiz kelding deyapti.
Azlov turnik qilamiz, ketdik. Nagruskani ko'p qiluvdim, hozir tortolmayapman darman. Anchadan beri shug'ullanmaganman. Noldan boshlayapmiz, xudo xolasa. Asta-sekin dalshi rivojlanib ketamiz. Sport bilan shug'ullaningizlar. Sog'liqqa juda foydali, ayniqsa karantin payti, koronavirus hamma joyda tarqalgan payti immunitetimizni nima qilib rivojlantirib baxt bo'laylik. Kasal bo'lmaylik. Sog' bo'linglar azizlar, salomat bo'linglar. Keyingi videoga uchrashguncha xayr. Kanalni qo'llab-quvvatlash maqsadda bitta like bosib obuna bo'lsangiz juda ham xursand bo'lardim. Sizlarga omad.